안녕하세요. kitobimizni oltinchi darsi uri a oltinchi 시작하겠습니다. olmayo qancha deb tarjima qilinadi birinchi grammatikamiz fe so'z turkumiga qo'shiladi isyo o qo'shimchasi o'zbek tiliga ingsizlar deb tarjima qilinadi fe'llarni oxirida pacchim bo'lsa agar pacchim yo'q bo'lsa esa seyo qo'shimchasi qo'shiladi o'zbek tilida uch xil sizlar bu qo'shimcha ikki xil ma'noli gaplarda qo'llaniladi buyruq taklif gaplarda qo'llaniladi bu qo'shimchani buyruq yoki taklif gap ekanligini ajratib olishimiz uchun avvalo suhbatdoshdan chiqayotgan talasoz tovush orqali uni qaysi turga kiradigan gapligini bilib olishimiz mumkin bo'ladi bu qo'shimcha norasmiy holatlarda boshqa odamga taklif yoki iltimos yoki ana shu talabni taklifni kamtarona buyruq aytayotgan paytda foydalaniladi foydalaniladiyoi xush kelibsiz bu yerga o'tiring ko'rib turganlaringdek gaplarni faqat yakunlab keladi u qo'shimchani so'zi bilan birgalikda foydalansangiz yanada kamtarlik hissini berish mumkin bo'ladi chom o'zbek tiliga iltimos deb tarjima qilinadi yoki biraz. ya'ni qilib bo'lib televizorni ko'ring ko'ringiltimos kitobni o'qing hom so'zi otdan keyin yoziladi lekin otdan oldin tarjima qilinadi bu qo'shimchani rasmiy holatlarda foydalanmoqchi bo'lsangiz sipo e, qo'shimchasidan foydalanishingiz kerak bo'ladi spo qo'shimchasi rasmiy gaplarda qo'llanilib tarjimasi o'zgarmaydi keyingi qo'shimchamiz esa ta qo'shimchaliklar ta qo'shimchaliklar bilamizki e, avvalgi darsimizda ham biroz gaplashib o'tganmiz bu haqida e, mahsulotlarning sarog'ini sanayotgan paytda foydalaniladi mana shu mahsulotni turiga qarab turib siz ta qo'shimchaiklardan mosini tanlab qo'yishingiz kerak bo'ladi ta qo'shimchaliklar har doim mana shu korey tilidagi raqamlarga miqdor sifatida foydalanilgan raqamlarga foydalaniladi ya'ni ifodalaniladi ho bu qo'shimcha ya'ni ta qo'shimchalardan foydalanganingizda siz birinchi mahsulot nomini oldinga qo'yib predmetni undan keyin raqam miqdor va undan keyin oxirida ta qo'shimchalardan qo'yishingiz kerak bo'ladi va ta qo'shimchalar beshta koreys raqami qisqarib ketgan hana han set c net ne smul esa smu tarzda qisqargan edi ta qo'shimchalardan foydalanish foydalanib ham foydalanmasdan ham o'zizni gapingizni izhor qilishingiz mumkin bo'ladi aytishingiz mumkin ya'ni qanday agar siz ta qo'shimchalardan foydalanmaslikni xohlasangiz ana shu biz hozir aytib o'tgan beshta koreys raqamlarini qisqartirmasdan to'liqachaaysaniz koreys raqam o'sha ta qo'shimchalardan foydalanmaslik mumkin kimpap kimpap ikkita bering darsayo ha iltimos kuting bu yerda ta qo'shimcha bu kirit kirit bu idishlarga nisbatan ta ho'p endi mana shu ta qo'shimchani foydalanmasdan o'ylab ko'ramiz bu tomonda kimpap tomondai ikkita bering ha biroz kuting hop bu yerda farqi tu qisqartirilgan ikki raqami bu yerda esa tul qisqartirmasdan to'liq yozilgan ya. shuning uchun bizga kirit ya'ni ta qo'shimchasi kerak bo'lmaydi. bo'lmaydinon bitta bering o'zbek tilida biz aytamizki bitta non bering deyiladi lekin koreys tilida birinchi predmet qo'yilgana nechta sotib olding ikkita sotib oldim bugun kofeni uchta ichdim to'rtta bering siz bu yerda har bittasi ta qo'shimchalardan foydalanilgan siz endi foydalanmasdan ham o'ziz og'zaki aytib ko'rishingiz kerak bo'ladi bu yerda esa predmet isi krem isi krem bu muzqaymoq degani mana shu predmetni siz og'zaki tarzda xuddiki o'sha do'kondan sotib olgandek tarzda muloqot kerak bo'ladi uni miqdoridan foydalanib va bizda keyingi qo'shimcha ot so'z turkumiga qo'shiladi iga bosh kelish qo'shimchasi undan keyin keladi har doim sifat so'z turkumi va unga qo'shiladi hozirgi zamon norasmiy koatia ayo ayo hao qo'shimchalari bu qo'shimcha norasmiy holatda birinchi kelayotgan otning hozirgi zamondagi holati yoki xarakteri haqida izohlayotgan paytda yoki savol berayotgan paytda foydalaniladi hop mog'a chemissoyo angoacmi nima qiziqarli koreys tili qiziqarli ya'ni avval kelgan otni qandayligini izohlab keladi undan keyin kelgan sifat yoki so'rab o'sha savol berishda foydalaniladi agar ana shu birinchi kelayotgan otning zamon o'tgan zamonda ko'rsatilayotgan vaziyatda siz sifatga hozirgi zamon emas o'tgan zamon qo'shimchasi ya'ni assoyo ossoyo hessoyo qo'shimchalarini qo'yishingiz mumkin bo'ladi bo'ladimec bu ichimlik pivo bizdagi pivo ahchak deyilyapti chiroyli agar mana shuni siz o'tgan zamonga o'girmoqchi bo'lsangiz doi arim soyo tarzda Yojim shu kunlarda koreys qo'shiqchisi mashhurdir deyilmoqda Xo'p, shularga yon bor ta savol 5 ta savolning har bittasiga javob berilgan misol tariqasida siz mana shu javoblardan keng yeah. ko'lamda foydalanib to'liq javob berishingiz kerak bo'ladi birinchi savolga javobni ogik tarzda ko'rsatib o'taman aa saram yyo qaysi davlat odamisiz hangok saram deb javob berilgan ya'ni koreys odami hop siz ushbu savol javobni to'liq tarzda aytishingiz kerak qonin hanguk saram ye yo savolga bu yerga bo'sh joyga hangukni qo'yamiz chunki koreys odamman deb javob berilgan koreyada nima arzon ot ot bu kiyim degani uh, oshi bizning vatanimizda kiyim arzon deyilyapti mana shu tarzda to'liq javob so, berishimiz kerak bo'ladi bu sizlarga mustaqil bajarish uchun mashq keyingi mavzuyimiz ot so'z turkumga qo'shiladi to to qo'shimchasi o'zbek tiliga ham deb tarjima qilish mumkin bo'ladi bu qo'shimcha har doim birinchi darajali otga ikkinchi darajali otni har doim qo'shib aytish paytda qo'llaniladi otlarga qo'shiltganda hech qanday unli yoki undosh harf harif tanlamaydiiltimos apelsin bering va olma ham bering yovisoyo ha marhamat birinchi <imdansi> darajali ot burinchi ikkinchi darajali ot esa bu yerda sagol bu qo'shimchadan ya'ni to qo'shimchasidan foydalanganingizda siz bosh va tushum kelishi qo'shimchalaridan foydalanmasligigiz kerak bo'ladi mana shu bu yerdagi ge, uh, e'tibor qaratilayotgan otga ya. uh, ya'ni to qo'shimchasi otga to'g'ridan to'g'ri qo'shilib kelish kerak bo'ladi har doim yo'q, ono yo'q. Men o'quvchiman kelli ham o'quvchi 불고기가 맛있어요. 냉면도 맛있어요. 불고기, 마사리, 냉면함, 마사리. 어제 비잘 바지를 샀어요. 이제 심는 서트 벌릉. 그리고 운동화도 샀어요. 와, 그래서 그냥 서트 벌다 biz uh, yuqorida aytgan gapmiz bu yerda tushum kelishiga birinchi uh, otga qo'shilgan birinchi darajali otga lekin ikkinchi darajali otga esa ana shu tushum kelish qo'shimchasi foydalanilmaydi chunki bu yerda to qo'shimchasidan foydalanilgan ularga yonsib har bir shaxsni ismlari berilgan pastda mana shu ismlarni aytib siz uni tepasiga qarasangiz alohida belgilari bor har bir shaxsni ya'ni o'xshatib ko'rsatish yoki namja julian namja demak siben yigit julian yigit siz do qo'shimchasidan foydalanib gapga aylantirishingiz kerak bo'ladi o'yiy tarzda ko'rsataman sin sni namja yo julian sido naja o keyingi shaxslarni ham o'ziz davom ettirishingiz kerak bo'ladi ya'ni o'xshash belgilarini aytib oxirda ikkita de shaxsga esa o'ziz misol qilib qo'yishingiz mumkin bo'ladi bu sizlarga mustaqil bajarish uchun yonsib ya'ni mashq maragi bor bu yerda shu maragini o'qib biz yanada tushuncha tushunchao olamiz bu dars yuzasidan ajoshi va mariko o'rtasidagi maraki ajoshi bu hamaki degani ko'chadagi amaki ajoshi inoma amaki apelsin qancha oltitasi besh ming bu yerda ta qo'shimchasida foydalanilgan e ya'ni yook e ikkinchi e qo'shimchasi o'zbek tiliga si deb tarjima qilinadi ya'ni oltitasi besh ming on har doim bu qo'shimcha ta qo'shimchalarga foydalaniladi agar ta qo'shimchalardan foydalanmasangiz e qo'shimchasini to'g'ridan to'g'ri raqamga qo'yib ketishnz mumkin bo'ladi davom etamiz olma qancha sayk it ya'ni 수다스, 이치미오가 맛있어요? 나는 마살리 모두 맛있어요. 한마스, 마살리. 그럼 오렌지 여개 주세요. 사과도 세개 주세요. 네, 무엇 베이스인 슈타비올마 함? 슈타 네, 여기 있어요. 도세요. 하, 마하마드, 야나 게리, 게리. 없으라람 mustaqil tarzda mana shunday maragilarni aytib ko'rishingiz kerak bo'ladi unj bor bu yerda unj bu o'sha savol siz quyidagi qavslar <laughs> ichiga yuqoridagi mos so'zlarni yoki mos grammatikalardan birini qo'yishingiz kerak bo'ladi judayam oson va 다들 수고하셨습니다. 우리 수업 들어주셔서 정말 감사합니다.